ne? O otasiga olib beryapti. Otasiga yetmaydimi? Ota, sizga oq yoqyaptimi? Oqini olib beraman. Bo'ldi. Qora. Endi deydi, men kechasi qayda olmayman, oynasi qora bo'lsa. Ha, ko'zim olibdi. Men aytaman, to'g'ri aytdi dedim, yong'irda dedim. Ko'rish qobiliyati 50% ni kamayib ketadi yong'irda. Yong'irda tangrovka qiynaladi. Men aytaman, otasam qiynalar ekan desa, otam deydi, kechpayt minmanglar mashinani deydi. Ye? Ultimatum qo'yibdi otasiga. Kechpayt minmas ekan. Adam deydi, ertalab deydi, bog'chaga olib boraylar deydi. Soat 5 larda deydi, bog'cha maktabdan olib kelinglar bolalarni, bo'ldi mashina yotadi. Minmanglar deydi. Ya, endi bari mengasi kelsa xohlagan payt. Endi qaray, u 5 dan keyin minmanglarmish. Men qaradim, o'rtadim, men qo'ya qoldim. O'zi dedim, sandagi yosh bolalar oladi, deb o'zim buni qoralanib tursam. Xuddi shunday. Meni yosh bola demang, nechiga chiqding dedim. Men 23 ga chiqqanman dedim. Men san o'g'lim